Ruhlar isyoni dostonidan. Oliy ruhlar to'g'risida naql. Bolalikda eshitganim talay ertakdan, xayolimda biramanim, sira chiqmas yurakdan. Marhumlarning ruhi ko'kda doim uchib yurarmish. Biz ularni ko'rmasak-da, ular bizni ko'rarmish. Biz xayrli ishlar qilsak, shodon bo'lar emishlar. Mabodo biz yomon bo'lsak, nolon bo'lar emishlar. Do'st, qarindosh urug'larning ruhi oddiy ruh emish. Lek daholar, ulug'larning ruhi oliy ruh emish. O'z arshidan ular bizga bo'larmishlar rahnamo, ko'p ishlarni dilimizga solarmishlar doimo. Yiroqda dard ichra qolib, do'stimiz zor bo'lsa gar, dilimizga g'ashlik solib, qilarmishlar boxabar. Bizni kunduz band etsa ish, holi topib uyquni, ular bizga eslatarmish ketganlarning ruhini. Shuning uchun ham dilimizni ko'marmishlar yog'duga, qilarmishlar oshno bizni mehr degan tuyg'uga. Ofat kelsa bizga nogoh, bilguvchi ham ularmish. Falokatdan bizni ogoh qilguvchi ham ularmish. Ammo oliy ruhlar faqat pok dillarga yor emish. Qayda bo'lsa samimiyat, o'sha yerda bor emish. Ular yashar bizdan o'zga, benamoyon va besas. Sharpalari hech bir ko'zga, hech quloqqa sezilmas. Ular bizni ko'rib turar, buni sezmas nodonlar. Ular bilan suhbat qurar faqat buyuk insonlar. Ular borki, bizlar odam, haqiqat bor beomon, yaxshilik ham, yomonlik ham qaytar bir kun begumon. Biz mabodo qilsak gunoh, har qanchaki xilvatda, oliy ruhlar bo'lur ogoh, jazo berar albatta. Lazzat shirin, davlat shirin, hech to'ymaslar odamlar. Ruhlar borki, bir-birlarin yeb qo'ymaslar odamlar. Kel, ey ko'nglim, ruhlarni sev, to borsangki qilgin yod. Kimlar uni vijdon desin, kimlar desin e'tiqod. Ammo ular dunyoda bor, shak keltira ko'rmagin. Meni nopok yo'ldan zinhor olib yurmagin. Hatto o'zing qolsang yolg'iz, dema, mendan ogoh yo'q. Yashamoqdan e'tiqodsiz ortiq yerda gunoh yo'q.